Ma'lum ki, geologiya sohasidagi ilmiy maktablar yangi O'zbekistonda jadal shakllanayotgan yangi geologiya tizimining mustahkam poydevori hisoblanadi. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, O'zbekistonda yangi geologiya tizimi yaratilmoqda. Uni rivojlantirishdan maqsad tabiiy resurslarni xalqimiz manfaatiga yo'naltirish, ish joylari tashkil etib, odamlarni boy qilishdir. Vatanimiz hududida qadimdan tog' kon sanoati rivojlangani haqida tog'li va tog'oldi hududlarida topilgan qadimgi ma'dan irtish inshootlari dalolat beradi. Ayniqsa markaziy Qizilqum, Nurota tog'lari, Sulton Uvays kabi tog'li o'lkalarda hozirgi kunda 10 mingdan ortiq qadimgi 10-12 asrlarga mansub ma'dan irtish inshootlari topilgan. Bu inshootlar turli ma'danlarni topish va qazib olish, irtish maskanlariga yetkazish, metal olish texnologiyasi naqadar rivojlanganiga ishora va inkor qilinmaydigan dalildir. O'zbekiston geologiya ilmiy maktabi deganda dastlab akademik, davlat arbobi, o'zining serqirra aql-zakovati, shijoati, milliy yosh kadrlarga mehr-muhabbati bilan vatanimiz ilm-fanida yorqin iz qoldirgan Habib Abdullayev nomi yodga keladi. Zero uni bejiz 20-asrning beruniysi deb atashmagan. Xatirchi tumanidagi Langar mahalla fuqarolar yig'inida O'zbekiston Respublikasi Farlar Akademiyasi Navoiy bo'limi ustoz-olimlari va mehnat faxriylari maslahatxonasi Yosh olimlar kengashi Habib Abdullayev nomidagi geologiya va geofizika instituti ilmiy xodimlari ishtirokida akademik Habib Abdullayev tavalludining 110 yillik yubileyiga bag'ishlangan O'zbekiston ilmiy salohiyati yuksalishiga salmoqli hissa qo'shgan inson mavzusida ilmiy amaliy seminar o'tkazildi. Tadbir avvalida geolog sharafiga o'rnatilgan mahalliy aholi Habib Abdullayev nomi bilan bog'laydigan haykal poyiga gullar qo'yildi. Navoiy akademiya filialida tashkil qilingan seminarda qatnashdim. Bag'oyat xursandman. Sababi Habib Abdullayev oyog'i tekkan shu yerda yurgan. Meni o'zim va bu shogirdlarimiz Habib Muhammadovichning izdoshlarimiz, davomchilarimiz. Bu kishini ishi yaratib ketgan g'oyalari bo'yicha hozirgi kunda ilmiy tadqiqot ishlarini davom ettiryapmiz. O'sha konlarni ya'ni madallashuvni granitli intruziyalar bilan bevosita genetik bog'liqligini g'oyani ilgari surganlar. Shu g'oyani orqasidan butun o'sha chet el olimlarini o'zi yoshligiga qaramasdan shunday tanqid qilib ishlaganlarki, odam hayratda qolasan. Unaqa hozirgi kunda yo'q. Bu kishi 20-asrning eng buyuk olimlaridan bittasi desak xato qilmaymiz. Habib Muhammadovich Abdullayev to'g'risida gapirish juda murakkab, sababi endi buyuk inson to'g'risida bilasiz, gapirish ancha murakkab. 39-yilda shu langar konini ochib, o'shatdan ilmiy ishni boshlaganlar. Qarang, 50 yoshga yetguncha juda ko'p asarlarni yaratganlar. O'sha O'rta Osiyo magmatizm va madallashuvi, granitoidlar bilan demak madallashuvning genetik aloqalari, xullas juda ko'p asarlar yotgan, o'sha asarlari bugungi kunda stoldagi o'sha hamisha varaqlab ishlatiladigan kitoblarga aylangan va bu jahonda ham 17-18 noyabr kuni respublika miqyosida katta tadbir o'tkazyapmiz. Bugungi tadbirimiz o'sha tadbirga bir debochi desak to'g'ri keladi. Demak, u kishini o'sha hayotlari kitob yozilyapti, undan keyin o'sha konferensiya kitoblari chiqadi. Eng qizig'i Habib Muhammadovichning asarlari nemis, ingliz, xitoy tillariga tarjima qilingan, o'zbek tiliga tarjima qilinmagan ekan. Shuni o'zimiz eshitgandan keyin hayron bo'lib, yedib bel bog'lab men o'zim tarjima qildim. O'sha noyabr oyida xudo xolasi chiqarib elga demak taqdim qilamiz.
Ma'lumki, Langar qishlog'i dengiz sathidan 2000 metrdan ortiq balandlikda joylashgan so'lim go'sha hisoblanadi. Bu go'zal maskanga dunyoning turli mamlakatlaridan turistlar kelishi, benazir oqtov manzaralaridan hayratlanishi va xordiq olishi turgan gap. Я очень благодарен филиалу Академии. Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi tomonidan o'tkazilayotgan bugungi tadbir orqali ota-bobolarimizning ishlariga guvoh bo'ldik. Eng asosiysi inson haqida faqatgina uni xotirlash emas, balki uning ishini davom ettirish kerak. Umid qilamanki, bobomning ilm-fanga qo'shgan hissasi yanada takomillashtiriladi. Hukumatimiz tomonidan ilmiy izlanishlarni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirishga juda katta e'tibor qaratilmoqda. O'zim ham kelajakda ana shu yo'nalishga o'z hissamni qo'shaman. Shundan so'ng seminar ishtirokchilari Langar mahalla fuqarolar yig'ini ma'muriy binosiga yo'l olishdi va bu yerda seminarning ilmiy qismi bo'lib o'tdi. Muloqotda taniqli olim hayoti va ilmiy kashfiyotlari, yutuqlari to'g'risida to'xtalib o'tildi. Tadbirda ishtirok etgan olimlar, mahalla oqsoqollari Langar mahalla fuqarolar yig'ini binosida akademik hayoti va ilmiy faoliyatini yoshlarga targ'ib qilish maqsadida muzey tashkil etish hamda Langar qo'rg'oni hududida geologik qidiruv ishlarini o'tkazib, mahalliy aholini bilan ta'minlash imkonini beradigan yangi ko'llar ochish kabi takliflarni muhokama qilishdi. Ularni hayotga tatbiq etish uchun rejalar tuzib olindi. Mahalliy aholi bilan, yoshlar bilan hozir muloqot bo'lyapti. Chunki olimlarning vazifasi shundaki, aholiga buyuk bizani allomalarimiz, buyuk bizani olimlarimiz to'g'risida ma'lumot yetkazib berish. Xabarimiz bor, oxirgi yillari geologiya sohasiga katta e'tibor qaratilyapti O'zbekistonda. Chunki prezidentimiz aytganda, geologiya bu iqtisodiyot drayverlaridan biri. Chunki geologlar borib turib, zaxiralarni aniqlagandan keyin ishlab chiqarishlar ham paydo bo'ladi. Taniqli mashhur geologlarimiz Habib Abdullayev, Ibrohim Hamroboyevlarga o'xshagan geologlar tarixini, hayotini to'g'risida ma'lumotlarni yoshlarga yetkazish bu bizani bugun olimlarimiz qilayotgan ishlarimiz. Davr talabi. Shu yoshlar, ayniqsa mana bu yosh geologlar, ularni hayotini ko'rib, qanaqa sharoitda har xil qiyinchiliklarga qaramasdan o'z ilmiy ishini qilib, o'zini yurtiga hissa qo'shgan odamlar to'g'risida ma'lumotlarni berish, menimcha yoshlarga mana shunaqa g'urur tuyg'usini uyg'otadi. Katta-katta zavodlar qurilib, Langar qo'rg'onimizda 7000, 8000 aholi ishli bo'lgan. Shu vaqt 13 mingga yaqin aholimiz bo'lgan. Abu Abdullayev Nurmuhammedovdi, bizning Langar xalqimiz haligacha xotirlaydi, e'zozlaydi. Farzandlari kelmani yana shu Langar qonimizni qayta ochib, kichik-kichik mini fabrikalar qurishdi, rejalarini tuzib, takomillashtirib kelmoqda. Maktablarimizga borib, ikkita maktabimiz bor, 37-yil 58-chi maktab, bu yerlarga borib, Abdullayev bo'yicha xotiralar bo'yicha ko'p yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkaziladi. Habib Muhammedovich Abdullayev 1912-yilning 31-avgustida O'sh shahriga yaqin Aravon qishlog'ida dehqon oilasida tug'ilgan. 12 yoshida otasi vafot etgandan so'ng bo'lajak geolog olim, davlat va jamoat arbobi o'qish bilan birga ro'zg'orni ham tebratishi kerak edi. U dastlab boy dehqonlarnikida korandalik, ya'ni yerni ijaraga beruvchi, keyinchalik pilla qurti urug'ini ko'paytiradigan zavodda ishlagan. 1940-yildan O'rta Osiyo industriya institutining foydali qazilmalar kafedrasida dotsent, so'ngra shu institutda direktor, 1942-yildan O'zbekiston hukumati raisining o'rinbosari, 1944-yildan Davlat plan komissiyasi raisi lavozimlarida ishlagan, 1956-yildan O'zbekiston fanlar akademiyasi prezidenti lavozimida faoliyat olib borgan. Habib Abdullayev Toshkent va Moskvada nashr etilgan ko'pgina nufuzli ilmiy jurnallar, to'plamlar, ilmiy ommabop nashrlarning mas'ul muharriri, tahrir hay'ati a'zosi edi. Jumladan O'rta Osiyoda birinchi bo'lib O'zbekiston geologiya jurnalini tashkil etgan va uning mas'ul muharriri bo'lgan. Jahondagi barcha yirik ruda konlari shakllanish xususiyatlariga bag'ishlangan metallogeniya, foydali qazilma konlarini qidirib topishning geologik asosi monografiyasi uchun 1970-yilda akademik olimga Beruniy nomidagi O'zbekiston davlat mukofoti berilgan. Büyük oğlum Habib Abdullayev
boshligida valfram, molibden, valastanit konlari ochilgan. Shu yerda ishlar olib borilgan. Shularni hammasini biz tadbirda batafsil gapirib o'tdik. Va bizni yoshlarga tog' jinslarining namunalarini ibrat sifatida ko'rsatyapmiz, ular ham o'rganib borsin deyapmiz. Kelajakda ana shu ishlar yana davom etiladi. O'zbekiston jannati makon joy. Bu yerda nafaqat langarda, boshqa hududlarda ham jumladan zarmitan, yana tilla konlari bor, buruntov joylarda tilla konlari bor. Ularning hammasini ustida geologlar ishlar olib boryapti. O'zlarini ilmiy tadqiqot ishlarini olib borgan holda shu istiqbollarga asosan shu konlar ochib borilyapti. İlmiy amaliy seminar ishtirokchilari akademik Habib Abdullayevning bevosita ilmiy nazariyasi asosida ochilgan Langar Wolfram koniga tashrif buyurdilar. Olim Langar Wolfram koni geologiyasi va geneziyasi mavzusida nomzodlik dissertatsiyasini yoqlagan. U O'zbekistondagi Langar Wolfram molibden konining geologik tuzilishi, mineral tarkibi va hosil bo'lishini tadqiq qilgan olim. Bugungi kunda mazkur hududda qazib olish ishlari vaqtincha to'xtatilgan. Kon esa zaxiraga olib qo'yilgan. Endi kompleks agar ishlaydigan bo'lsak, misga, molibdenga, volframga, keyin nodir kamyob elementlar bor yana. Agar ularni kompleks majmuaviy qazib oladigan bo'lsa, unda o'zini oqlash mumkin. Uning uchun bu yerda ozgina tadqiqot qilish kerak, o'rganish kerak. Albatta, u kishini juda ham ishlari ko'p, ko'p bo'lgan, juda ham baliga nima deydi, dunyo taniydigan inson. Abdullayevda qarangki, 35-40 yillarda uni ishlarini 23 yoshda fan kandidati bo'lgan, 28 yoshda fan doktori bo'lgan, 30 yoshda fan akademiyasi a'zosi bo'lgan. Shunaqa kuchli odam juda ham. Hamma yo'nalishlar qatori geologiya sohasida ham katta ishlar amalga oshirilgan. Geologiya sohasida amalga oshirishgan madanlarga juda ham ehtiyoj katta bo'lgan. Geolog Habib Abdullayev rahbarligida mana bu yerda qidiruv ishlari olib borilib, bu yerda katta volfram koni borligi aniqlangan. Shu sababli bu yerda shaxtalar ochilib, volfram ishlab chiqarila boshlagan. Undan tashqari mana urush boshlanib ketgan, undan keyin volframga bo'lgan ehtiyoj 2 marta oshib ketgan, 2-3 barobar oshib ketgan. Chunki volframdan o'q o'tmaydigan tanklar uchun jihozlar tayyorlangan, boshqa joylarda ishlatilgan. Mana shu uchun mana bu yerda shaxtalar ochilib, volfram koni ishga tushgan. Urush tugab butun hamma ish joyiga tushib ketganki, volframga bo'lgan ehtiyoj kamayib ketgan. Kamaygandan keyin balki buni tan narxi o'zimizda qimmat bo'lgani uchun Xitoydan keltirilgan. Xitoyda bu arzon narxda olingan. Bunga ehtiyoj yo'qolganligi uchun bu yerda shaxta yopilib, vaqtincha konservatsiya qilingandi. Xalq ishsiz bo'lib qolmasligi uchun bu yerda shpat koni ochildi. Mana shpat koni bo'yicha ham tashkilot 20 yillar ish olib bordi, 20-30-40 yilga yaqin. Yana shpat ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. Bundan tashqari langar butun ko'p tabiiy boyliklar bo'yicha mana katta zaxiraga ega. Shuni bilgan olimlarimiz mana bu yerda juda ham ko'p ishlar olib boryapti. Hamma soha bo'yicha ishlar ketyapti. Nasib bo'lsa bu yerda konlar yana ochilib, oldingidek rivojlanish ishlari yo'lga qo'yilib, butun katta ishlar amalga oshirilsa kerak. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasining ilmiy tadqiqot institutlarida yetuk olim va mutaxassislar akademikning ilmiy asarlaridan keng foydalanmoqda. Habib Abdullayevning geologiyada olg'a surgan nazariy fikrlari bugungi taraqqiy topgan soha faoliyatida o'z tasdig'ini topayotgani ayni haqiqat. Zero shoir Abdulla Oripov o'z misralarida bitganidek: Sen ketarsan balki yiroqqa. Farg'onada balki balqarsan. Balki chiqib oqargan toqqa cho'pon bo'lib gulxan yoqarsan. Balki ustoz Oybekdek to'lib yozajaksan yangi bir doston. Balki Habib Abdulla bo'lib sahrolarda ochajaksan kon. Tuprog'i zar, ma'danim manim. O'zbekiston, vatanim manim.